munosib joy oladi inshoalloh rasululloh sallalohu alayhi vasallam qizlari ila ko'rishishlari juda hayajonli bir sahna edi otalariga o'lim hukmini o'qigan makka shahridan bunday oppa oson chiqib madinadek bir iymon yurtiga qazosiz balosiz yetishish hazilakam gap emasdi ummu gulsum va fotima bir necha kun davom etgan charchoqli va hayajonli yo'lchilik endi ortda qolganidan va sevikli otalarining bag'riga olinganlaridan sevinch ko'z yoshlarini uzoq vaqt to'xtata olmadilar ruqaya sal oldinroq eri usmon ibn affon bilan birga hijrat qilib kelgan edi u ham singillarini bir bir bag'riga bosdi yaqin bir yildan beri ko'rmagan opa singillarini to'ya to'ya hidladi to'ya to'ya yig'ladi endi makkada opalari zaynab qoldi u xolavachchasi abul osga turmushga chiqqan edi undan madinaga faqat salom keldi o'zi qachon keladi qachon otasini ko'radi noma'lum edi qo'yilgan g'ishtlar qurib masjid qurilishi boshlandi rasululloh sollallohu alayhi vasallam birinchi toshni o'z qo'llari bilan qo'ydilar undan keyin payg'ambarimizning amrlari ila abu bakr umar usmon ali roziyallohu anhu galma gal bittadan tosh qo'ydilar so'ngra har kimga keltirgan toshini qo'yishga izn berdilar poydevor ma'lum bir balandlikka yetgach g'isht tera boshlashdi g'ishtlar hiylagina katta bir donasini bir kishi bazor ko'taradigan darajada og'ir edi rasululloh sollallohu alayhi vasallam g'ishtni ham tuproqni ham o'zlari tashidilar yillarcha bu xotirani rivoyat qilgan shohidlar u zotning changga tuproqqa belangan muborak vujudlarini doim ko'rib turgandek gapirishar edi zilzambil g'ishtlarni yelkaga qo'yib yo qo'ltiqlab inshoot sari borarkanlar sarvari olam sallallohu alayhi vasallam allohim bu tashiyotgan yukim haybarning xurmosi yo boshqa hosili to'la yuk emas qasam ichaman rabbimga bu yanada toza yanada xayrli bir yukdir ma'nosiga yaqin bir baytni aytardilar mo'minlar ham u zot bilan birga aynan shu baytni sevinch bilan takrorlashardi vujudlar masjidga tuproq va g'isht tashiydi ko'ngillar bu masjidda sajda qilinadigan rabbil olaminga yo'nalgan sevinchla takrorlanayotgan bu baytlar ko'ngillarning eng teran go'shalarida jo bo'lgan tuyg'ularni tushunchalarni ifodalamoqda edi ha bu zamin bu tuproqlar yanada xayrli yanada pokizadir haybar yahudiylari olamni fasodga to'ldirishga bir sarmoya o'laroq to'plagan yuk bilan bu tuproqlarni tenglashtirib bo'larmidi haybarning xurmolari allohning bir ne'matidir insonlarning qornini to'yg'azardi xolos ammo bu tuproq va bu g'ishtlar bilan insho etiladigan masjid qiyomatgacha mo'minlarning sevikli ibodatgohiga ziyoratgohiga aylanajak va payg'ambar masjidi unvoniga ega bo'lajak bu masjidda o'qilgan bir namoz boshqa masjidlarda o'qilgan ming namozdan afzal bo'lajak yillab gunohlarga botib ketgan qalblar bu yerga kelib hurmat yuzasidan sajdaga bosh qo'yajak va onasidan tug'ilgandek pokiza holga kelajak edi bunday bir masjidning toshi tuprog'i haybarning yomonlik va fasod uchun yig'ilgan yuklardan albatta xayrliroq bo'ladi nabiy akram sollallohu alayhi vasallam ba'zan allohim hayot faqat oxirat hayotidir ansorni ham muhojirni ham yorlaqashingni tilayman ma'nosida bayt o'qir edilar ba'zan bu baytda so'zlar o'zgarar allohim mukofot oxiratda o'zing beradigan mukofotdir ansorga ham muhojirga ham sahiylik qilishingni ikrom ehson etishingni tilayman der edilar va quchoqlaridagi g'ishtga muborak peshona terlari to'kilsada yuzlarida tabassum ila ishlar edilar u zotning bu holatlari hech bir manfaat ko'zlamasdan xolis olloh rizosi yo'lida ter to'kiyotgan pok qalbli insonlarga g'ayrat berib oxiratda erishiladigan qiymatli mukofotni ko'z oldilariga keltirib qo'yardi ish qizg'in davom etarkan mo'minlardan biri payg'ambar ishlayapti bizlar o'tiramizmi bu holimiz ojizlarga yarashadigan hol bo'ladiku ma'nosida bayt o'qidi atrofdagilarga yoqib tushdi bu bayt ish orasida endi hamma shu baytni takrorlay boshladi bu baytni kim biladi necha marta takrorladi ammor g'ishtga borayotganida ham g'isht ko'tarib kelayotganida ham og'zidan shu bayt tushmadi madinalik bir ishchi bu baytni ilk bor ammordan eshitib go'yo o'ziga kinoya qilinayotgandek tuyuldi takrorlagan sari uning jig'iga tega boshladi menga qara sumayyaning o'g'li dedi ertalabdan beri nima deb shivirlayotganingni bilib yuribman bas qil yetar endi yo'qsa shu tayoq bilan burningni o'lchab qo'yaman ammor unga ma'sum nazar bilan boqdi aqliga hatto xayoliga ham kelmaydigan tarzda baholangan edi uning so'zlari holbuki bu so'zlarni so'ylagan sari rasuli kibriyoga yana bir odim yaqinlashayotgandek his qilar u zotning borliqlarini tashqarida emas qalbining teranliklarida tasavvur etayotgan edi biroq boyagi odamning gapini nabiy akram sallallohu alayhi vasallam ham eshitdilar shu sababli ammorning men <imitation> bu paytda seni nazarda tutmaganman deyishiga hojat qolmadi bu odamlar ammor bilan nimani tortishadilar ammor menga ko'z qarog'im kabi yaqindir dedilar ehtimol rasululloh sollallohu alayhi vasallam ammorni ko'zimning qorachig'ini asragandek asrayman unga urilgan tayoq menga urilgandekdir demoqchi bo'lgandirlar payg'ambarlar imomi saidimizning bu iltifotlari uchun ammor hatto burniga tayoq tushishiga ham sevinchla rozi bo'lardi imoni mustahkam ekani xosatan qur'on oyatlarida bayon qilingan ammor haqida nabiylar sarvari yana ammor boshidan tirnog'igacha iymon bilan to'ladir iymon uning ilklarigacha kirgandir deya marhamat qilganlar saidimizning bu kungi iltifotlarini eshitgan ammorga endi qo'rquv va tashvish hech narsa bo'lmay qoldi ammor boy emasdi allohning va rasulining rizoliklariga erishish yo'lida biron sarf xarajat ehson in'om qila olmagan ammo imkoni bo'lganida ko'p narsasini emas hamma narsasini hech o'ylamasdan beradigan darajadagi bir sevgi bilan payg'ambarimizga bog'langan edi abadiy saodatga u zotning irshodi ila erishgan axir u zot o'l degan joyda o'lish u uchun bir sharaf va obro' masalasi edi ammo bu iltifotdan ammorning boshi g'urur ila ko'tarilmadi shukur tuyg'usi bilan minnat hissi bilan egildi ko'nglining eng teranliklaridan kelgan hech qanday yomon his kirlatmagan sof va tiniq so'zlar malakut olamiga yuksaldi allohim senga hamd aytaman va shukur qilaman shivirlab aytilgan bu birgina jumlaga ayni tiniqlikda bo'lgan bir, bir necha tomchi ko'z yoshi hamroh bo'ldi lekin buni biron kishi sezmadi chunki bu issiqda og'ir og'ir toshlarni tashirkan shundoq ham peshonalaridan reza reza ter to'kilayotgan edi bu terlar ham bu ko'z yoshlar ham ertaga ayri ayri shu bilan birga o'zaro musobaqalashayotgandek qiymat qozonib nabii akmal hazratlarining kim alloh rizosi uchun bir masjid qursa alloh ham uning uchun jannatda bir ko'sh quradi degan mujdalari ro'yobga chiqajak xullas masjid qurilishi alloh rizosi uchun olingan nafaslar alloh rizosi uchun tashlangan qadamlar tashilgan g'ishtlar qorilgan loylar hamrohligida davom etardi bir necha kun o'tdi buni qarang yo rasululloh meni o'ldiradi bular o'zlari ko'tara olmaydigan yuklarni menga yuklashyapti deb qoldi ammor darhaqiqat hamma bittadan g'isht tashsa uning orqasiga ikkitadan yuklashibdi terlab pishib ketgan chang va tuproq ter bilan qorishib ajib bir tusga kirgan bu tus yuk ostida horigan vujudga ayri bir rang qo'shar edi hazrati payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam kulimsiradilar bu holatni ko'rgan va kelajakda mo'minlarning onasi unvonini oladigan ummu salama roziyallohu anho aytadi rasululloh sallallohu alayhi vasallam saidimizni uning sochlariga qo'ngan chang tuproqni qoqayotgan ka holatda ko'rdim derdilarki sho'ring qursin ey sumayyaning o'g'li seni o'ldiradiganlar bular emas seni o'ldiradiganlar yo'ldan ozgan bir jamoatdir ancha keyin hidoyat imomi bo'lmish janobimiz sollallohu alayhi vasallam atrofdagilarga qarab ammorni osiy bir jamoat o'ldiradi dedilar ammorning ichida bir uchqun jizillagandek bo'ldi nimaligi noma'lum qisqa bir muddat ichida kelib chiqadigan bir uchqun keyin men ham insonman haq uzra bo'lay haq yo'lda o'lay qanday o'lsam ham degan xayoldan lablarida bir kulimsirash sezildi zotan dunyoning oxiri ham o'lim bilan bitmaydimi axir bu o'y fikrlar ammorning zehnini mashg'ul qilar ekan rasululloh sollalohu alayhi vasallam hazratlarining qo'llari uning yelkasini silar edi ey sumayyaning o'g'li hammaga bittadan mukofot bo'lsa sening mukofoting ikki barobar beriladi dunyodan eng so'nggi nasibang esa bir ichishlik suvli sut bo'ladi seni yo'ldan ozgan jamoat o'ldiradi dedilar yana bu so'zlar masjidda ishlayotgan ishchilar orasida yoyildi nigohlar ammorga ayricha bir ma'no ila boqa boshladi qachon sodir bo'lishini yolg'iz alloh biladigan xosiyatsiz bir mujodala va bu mujodalada ammorning joniga qasd qilajak osiy bir jamoatning xayoli keldi ko'ngillariga demak ammor tabiiy bir o'lim bilan o'lmayajak dunyodan oxiratga shahidlik unvonini ham olib oddiy inson yetishishi mumkin bo'lgan eng ustun martabani qozonib ketajak qanday ajib qismat demak bu oilaning har bir a'zosi shahid bo'lajak oliy devonning jazo va hisob kitobi uchun qurilgan kunda shahidlar oilasi sifatida borajaklar huzuri mavloga yillarcha avval dastlab onasi Sumayya, keyin otasi yosir mushriklarning qo'lida ingrab ingrab jon bergan edilar islom bayrog'i ko'tarila boshlagan yillarning ilk ikki shahidi bo'lishdek barhayot bir nom qozongan edilar yolg'iz qolgan ammorning iymoniga alloh va rasuli birgalikda guvohlik bergan koinot chevrasida bundan ham ortiq guvohlik topib bo'ladimi ammorning o'zi ham bir paytlar kufr yo'liga qaytmagani uchun iskanjaga tobe tutilgan hayotining oxirgi damlarida esa haqning va adolatning tarafini tutgani uchun joniga qasd qilinajak dunyoning hech bir narsasiga sohib bo'lmagan biroq dunyo evaziga ham topib bo'lmaydigan bir sharafni kichik qalbidagi iymon bilan hurmat muhabbat bilan topgan ammor asrlar berisidan sizga sevgilarimiz hurmatlarimiz salomlarimiz madinada qurondan ilk nozil bo'lgan sura baqara surasi bo'ladi vaqti vaqti bilan turli hodisalarga aloqador o'laroq oyatlar tushar rasululloh sollallohu alayhi vasallam makkada bo'lganidek bu oyatlarni qaysi suraga va qaysi oyatdan oldin va keyin yozishlarini ashoblariga bildirar edilar bu ham payg'ambarimizning qalblariga kelgan ilhom natijasida bo'layotgani shubhasiz bir haqiqat edi madinadagi yahudiylarga ajdodlariga berilgan ne'matlarni eslatib kelgan oyatlar baqara surasidan joy oldi ey bani isroil sizlarga inom qilgan ne'matimni eslang va menga bergan va'da ahdga vafo qiling shunda men ham ahdga vafo qilaman va mendangina qo'rqinglar sizlardagi narsani tavrotni tasdiq etgan holda nozil qilgan narsamga quronga iymon keltiringlar uni birinchi inkor qiluvchilardan bo'lmanglar va oyatlarimni qiymati oz narsalarga almashtirmanglar va mendangina ehtiyot bo'linglar haqni botilga aralashtirmanglar va bilgan holingizda haqni berkitmanglar namozni to'kis ado qiling zakotni bering va ruku qilguvchilar bilan birga ruku qiling odamlarni yaxshilikka chorlab o'zlaringizni unutasizlarmi holbuki o'zlaringiz kitob tavrot tilovat qilasizlar aqllaringizni yurgizmaysizlarmi sabr va salot namoz o'qish bilan madad so'ranglar albatta u namoz o'qish og'ir ishdir magar o'zlarining parvardigorlariga ro'boro' bo'lishlarini va shubhasiz unga qaytajaklarini biladigan shikasta naf zotlarga og'ir emasdir ey bani isroil sizlarga inom qilgan ne'matimni va sizlarni butun olamdan afzal qilgan paytimni eslanglar birov birov tomonidan hech narsa o'tay olmaydigan hech kimdan oqlov qabul qilinmaydigan va gunohlari uchun evas ham olinmaydigan yordam berilmaydigan kundan qo'rqinglar baqara surasi 40-48 oyatlar yahudiylarga baqara surasida ilk xitob ana shunday boshlandi odob huquqidan tajovuz etmasliklari ana shunday tavsiya etildi ular rasululloh sollallohu alayhi vasallamni tanishlarining va iymon keltirishlarining o'zgacha bir qiymati bor edi chunki kelishi kutilayotgan payg'ambarni butun vasflari bilan tanishlarini va darhol unga iymon keltirajaklarini ilgariroq ko'p marotaba takrorlab yurardilar boz ustiga ularning bu oxirgi payg'ambarga iymon keltirishlari haqida to hazrati muso alayhissalom zamonlarida bobolardan olingan bir ahd bor edi bu ahdga vafo qilsalar ikki misl ajr va mukofotni berishi xususida allohning va'dasi bor edi chunki ular avvalo hazrati musoga ishongan va alloh yuborgan ahkom bilan amal etgan bo'lsalar keyinchalik hazrati muhammad sallallohu alayhi va sallamga ishonib tablih etayotganlari dinni qabul qilgan bo'lardilar har ikkala payg'ambarni yuborgan ham alloh taolo ekani va har ikki payg'ambar ham bir allohga ibodat qilishga chaqirgani uchun agar erishgan taqdirlarida mukofotni ikki hissa olishlari tabiiy edi bordiyu rasululloh sollallohu alayhi vasallamni birinchi bo'lib ular inkor etsalar unda juda yomon bo'ladi chunki ba'zi insonlar kutilayotgan payg'ambarni yahudiylar bilardilar bu kelgan o'sha payg'ambar bo'lsa yahudiylar undan chekinisharmidi tarzida o'ylashi mumkin edi 'ayhot yahudiylardan faqat abdulloh ibn salom va uning oila a'zolarigina iymon keltirdi boshqalari hech jur'at qila olmadi boz ustiga hozirdanoq fitna fasodni boshlab sizlarni zo'r bir sehr qildik hech o'g'il ko'rmaysizlar endi va shu tariqa qisqa vaqt ichida naslingiz yer yuzidan yo'qolib ketadi deb mo'minlarga ruhiy ta'sir etishga urina boshlashdi chindan ham orsiz fitna va fasod ahli bo'lmish yahudiylarning qo'lidan bunday bir ish kelmasligi aniq ammo kuchlari yetganida bunday pastkashlikka hech ham taraddud etmasdan borgan bo'lar edilar bu tashviqot mo'minlardan bir qismining ko'ngliga ta'sir ko'rgazgandek ham bo'ldi ular shunday hol bo'lishi mumkinligiga to'la ishonmasalar ham ayni choqda qat'iy shaklda rad ham qilmayotgan edilar lekin hazrati abu bakr va umar roziyallohu anhu kabilar bunday tashviqotlarga aslo parvo qilmaganlari shubhasizdir rasululloh sollalohu alayhi vasallam o'zlarini ko'rish uchun kelgan ummu sulaymga izn berdilar butun sarmoyasi samimiyat bo'lgan bu ayol ichkari kirdi bir bolaning qo'lidan tutib olgan bolaning ko'zlarida zukoklik balqib turardi marhamat ey ummu sulaym xush kelding deya qarshiladilar sarvara olam xushvaqt bo'ling ey allohning rasuli dedi so'ngra so'zini shunday davom ettirdi yo nabiyalloh madinaliklar sizga hadyalar berdilar bir narsalar ikrom etdilar mening esa beradigan hadyam ikrom qilishga arzigulik biron narsam yo'q shu kichik anas mening o'g'limdir zukko bir bola buni bir hadya o'laroq qabul eting sizga xizmat qilsin bu samimiy ifodalar payg'ambarimizni to'lqinlantirib yubordi mamnuniyat ila qabul etdilar o'n yoshlardagi anas bundan buyon rasululloh sollallohu alayhi vasallam xizmatlarida u zotiu sharifning tarbiyalarida yetishadigan bo'ldi ummu sulaym u yerdan nabiy akmal sallallohu alayhi vasallamning duolarini olib ayrildi aslida berilgan hadyalar navbatga qo'yilsa ummu sulaymning hadyasi hech qachon ikkinchi o'ringa tushmagan bo'lar edi bir kuni rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalari bilan suhbat qurib o'tirgan edilar kuchli zabardast odam ichkari kirdi ozgina xurmo olib kelibdi sizni pok inson deb eshitdim yaxshi insonga shu xurmolarni hadya etgim keldi qabul qilasizmi dedi payg'ambarimiz unga hadyani qabul etamiz deb javob berdilar sahobalarga tutib so'ngra o'zlari ham yeya boshladilar payg'ambarimiz bu odamni ilgari bir marta qubo qishlog'ida ko'rgan edilar o'shanda u sadaqa deya bir miqdor xurmo keltirgan edi bir oz suhbatlashib o'tirdi o'tirdida ketarkan negadir bunisi ikkinchisi deb qo'ydi bu odam necha yillardan beri oxirgi payg'ambarni kutayotgan salmon edi abu zar islom dinini qabul etganini makkada ilk bor ochiqchasiga ifoda etgach ustma ust ikki kun badanlari ko'karib qabarib ketgunicha kaltaklangan so'ngra rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ko'rsatmalari bilan g'iffor qabilasiga qaytib makkaga boshqa kelmagan edi sultonu anbiyo sallallohu alayhi vasallam hazratlarining madinaga hijrat qilganlarini eshitib endi o'zining ham yo'lda biron to'siq qolmaganini his etdi va tayyorgarligini ko'rib yo'lga chiqdi payg'ambarimizning huzurlariga keldi endi rasululloh sallallohu alayhi vasallamning amrlari ostida harakat qilishdan boshqa o'y fikri yo'q edi dunyodan matlabi yolg'iz shu bo'lib qoldi eski nomi yasrib bo'lgan madina shahrining ob havosi makkalik muhojirlar uchun noqulay edi aslida madinaning mahalliy aholisi ham shaharlarning ob havosidan mamnun emas edilar muhojir mo'minlar garchi makkaliklarning zulmidan xalos bo'lgan bo'lsalarda yuraklari hali ham makka sevgisi ila to'la edi tug'ilib o'sgan sevinchli qayg'uli ko'pgina xotiralarga guvoh yurtni unutish osonmi axir shu sababli rasululloh sallallohu alayhi va sallam ora chira qo'llarini ko'tarib allohim sen bizga makkani sevdirganingdek hatto undan ham qattiqroq sevgi bilan madinani da sevdir allohim o'lchovlarimizga tarozilarimizga baraka ber madinani bizning sihatimizga muvofiq holga keltir bezgakni juhfa darasiga ko'chir deya yolvorar edilar masjid qurilishi asnosida unga devor darmayon qilib rasululloh sollallohu alayhi vasallamga uy ham qurilayotgan edi bu hovli qizlari va zavjalariga mo'ljallandi bu orada as'ad ibn zurora betob bo'lib qoldi yo'tal tutar zo'rg'a nafas olar edi payg'ambarimiz ora sira bu vafoli do'stni ziyorat etdilar va shifolar tiladilar bir kuni qayg'uli xabar keldi as'ad vafot etibdi Nabiy akram sallallohu alayhi sallam, at, va sallam ko'p magzun bo'ldilar azat makkada payg'ambarimiz bilan ko'rishgan va islom dinini qabul etgan ilk 6 madinalikdan biri edi madinada ilk bor kichik bir masjid insho etgan va bir rivoyatga ko'ra payg'ambarimizning hijratlardan avval madinalik mu'minlarni to'plab juma namozlarini u qildirgan. madinaliklarning payg'ambarimiz bilan har galgi uchrashuvlarida u ishtirok etgan saylangan 12 ikki vakildan biri edi musab ibn umayr madinaga qur'on va din muallimi o'laroq kelganida uni allohning va rasulining aziz bir omonati sifatida qabul qilgan uyidan joy bergan kecha kunduz u bilan birga harakat etib hijrat boshlanishidan oldinoq yasrib shahrini mo'minlar uchun imon va islom yurti holiga keltirgan edi aqobada payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan qilingan ahdlashuvlarning eng ko'zga ko'ringan qiymatli shaxsiyati asat edi ismi kabi o'zi ham eng baxtiyor eng saodatli inson bo'lish sharafiga haqiqatdan loyiq bir zot edi ammo rasululloh sallallohu alayhi va sallamga va u kishining sevgilariga to'ymasdan xizmatidan ko'ngli to'lmasdan dunyodan ayrilgani bir haqiqat edi o'lim to'shagida ichini to'ldirgan narsa dunyodan ayriliq istirobi emas ammo hidoyat imomi sallallohu alayhi va vasallamdan ayrilishning otashi qalbini yoqdi uzoq yillar but oldida egilaverib bukilgan bellarini rasululloh sollallohu alayhi vasallam yordamlarida to'g'rilab hayotining keyingi davrini keragiday foydali o'tkazgan orqasidan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ko'zlarini yoshlantiradigan darajada aziz bir xotira qoldirgan asrlar keyin keladigan mo'minlar havas qilib hurmat va ko'z yoshlari ila qutlayajaklari bir sharaf va saodatning sohibi o'laroq o'tgan edi dunyodan Nabiy akmal sallallohu alayhi va sallam hazratlarining ko'zlarining nuri ruqya ham musabdan keyin uning uyini sharaflantirgan haftalar oylar davomida as'adning uyi bir xonaiy saodat bo'lgan va bu uyning devorlari ruqiyaning xushbo'y hidli nafaslari bilan habibi xudo haqida qilingan suhbatlarning nuri bilan bezangan edi ajal o'qi otilmagan taqdir va tayin etilgan hayot muddati tugamagan bo'lganida edi janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamga to'yib to'yib xizmat etib qolish uchun kim biladi yana nimalar qilmagan bo'lar edi masjidi nabaviyning yoniga qurilayotgan rasululloh sallallohu alayhi vasallamga mo'ljallangan xonalarning tezroq bitishini jon dildan istardi bu orzuyi ro'yobga chiqmasdan dunyodan ayrilayotganini anglagach o'zidan keyin qolayotgan uch qizini zavjalariga oid xonalarda parvarishlashni payg'ambarimizga vasiyat etdi xonalar bitgan bo'lganida ehtimol bir xonasida loqal bir kecha qolishni u zotdan iltimos qilgan bo'lardi yuragining oxirgi urishida tilidan muhammad allohning rasulidir so'zi chiqdi zotan musulmon bo'lganidan beri oxirgi so'zining mutlaqo shu muborak kalima bo'lishini tilar edi oradan o'n yil o'tib ha olamlarning va xususan o'zining saidi bo'lmish rasuli akram sollallohu alayhi vasallamga o'n yil so'ngra qovushish uchun oxirgi nafasini berdi dunyo hayotida allohning rasuliga madinani bir iymon va tinchlik yurti o'laroq hozirlagan edi ulug' mavloning ham unga oxiratni bir huzur va ikrom yurti o'laroq hozirlashi va payg'ambariga qilingan bu qiymatli xizmatni o'z sha'niga loyiq tarzda mukofotlashi aniq nabiy akram sollallohu alayhi vasallam uni o'z qo'llari bilan yuvdilar va kafanladilar baqiy qabristoniga omonat qo'yish uchun yo'lga chiqildi janozani payg'ambarlar imomi rasululloh sollallohu alayhi vasallam olib bordilar go'yo u borayotgan olamda unga eng mustasno maqomni shaxsan o'zlari tanlamoqchi bo'lgandek kutib olishga kelgan malaklarga va butun malakut olamiga uni tanitmoq asat sizga allohning rasuli tarafidan topshirilayotgan eng aziz omonatlardan biridir deydigandek bir holatda edilar asatni qabrga alloh yaratgan eng muborak qo'llar qo'ydi rahmat malaklari uni haqiqiy bir omonat o'laroq loyiq bo'lgan izzat va ikrom bilan qarshi oldilar baqiy qabristoniga daft qilingan ilk musulmon asat ibn zirora bo'ldi asat bu joyning ilk va aziz mehmoni bo'lajak va keyinchalik ajali yetgan qarindoshlarini malaklar ila birgalikda kutib olajak edi ashobi kirom asatning qabriga tuproq tashlash bilan mashg'ul bir paytda sal chetroqda o'tirgan rasululloh sollallohu alayhi sallam yelkalarini ochdilar orqalaridagi odamga kel ko'r degandek qaradilar bir necha odim orqada turgan odam go'yo bu taklifni kutib yurgandek shosha pisha yaqinlashib egildi va ikki kuraklari orasida hol va tuk qorishig'idek ko'ringan mayin qizg'ish parchaga diqqat bilan boqdi keyin esa rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldilariga o'tib qo'llaridan tutdida men shahodat beraman siz allohning oxirgi payg'ambarisiz siz keltirgan hamma narsa rost va haqdir dedi bu odam forslik salmon edi otashparastlikdan qutulish va alloh rozi bo'lgan dinni topish uchun yillarcha avval ota uyini tark etgan va bu yo'lda uzoq vaqt papazlarga va uzquflarga xizmat qilgan keyinchalik sarson sargardon bo'lib oxiri yashribga keltirilib bir yahudiyga qul sifatida sotilgan salmon ko'p yillar oldin xizmatida bo'lgan bir papas unga endi seni dunyoda omonat qilib topshiradigan biron kimsa yo'q ammo kelishi juda yaqin bo'lgan bir payg'ambar borki soyasi boshing ustida desam ham bo'ladi deya oxirgi payg'ambar haqida ba'zi ma'lumotlarni bergan va ayniqsa sadaqa olmasligini hadyani qabul etishini va ikki kuragi orasida nubuvat muhri borligini aytgan edi salmon rasululloh sollallohu alayhi vasallamga quboda sadaqa deya xurmo bergan payg'ambarimiz qabul etmagan edilar keyinroq madinada hadya deb taqdim etganini olib yegan edilar endi nubuvat muhrini ham ko'rsa payg'ambarimizning bir do'stlari vafot etganini eshitgach shoyat shu bahonada kuraklari orasini ko'rib qolsam deya qabristonga keldi faxr olam sallalohu alayhi vasallam saidimizning orqalariga turib oldi ayni o'sha damda payg'ambarimiz orqalarini ochib kel ko'r deb ishora qildilar endi salmonning hech shubhasi qolmadi izlaganini topgan uzoq yillar yelkasida ko'tarib yurgan og'ir yukdan bir zumda qutilgandek bo'lgan edi chuqur bir nafas oldi rasuli kibriyo sallallohu alayhi vasallamning ko'zlariga tabassum bilan boqdi bu nigoh bilan umri bo'yi chekkan butun iztiroblari butun jafolari ichidan sizib chiqib ketganini his qildi go'yo kuchli esgan bir shamol ruhining teranliklarigacha kirib va jismini ezar holatdagi iztiroblarni uchirib olib ketgandek bo'ldi bu nigohlar jannat bog'larida sayr qilib yurgandek tuyg'ular bilan to'lgan edi ichi usti yopilayotgan qabrga taraddudsiz kira olardi shu onda chunki izlaganini topgan edi rasululloh sallallohu alayhi vasallamga to'yib to'yib xizmat qilishdan boshqa dunyoda hech bir orzuyi qolmadi bundan keyin yashayajagi qirq besh yil davomida bundan boshqa maqsadi bo'lmadi ham bani najjor vakillari payg'ambarimizning huzurlariga kelib yo nabiyolloh o'zingizga ma'lum as'ad ibn zurora bizning qabiladan edi endi uning o'rniga bir vakil tayinlang deyishdi sizlar mening tog'alarimsiz uning o'rniga sizlarning vakilingiz menman deya javob berdilar habibi mavlo saidimiz bu muomala bilan bani najjorni sevishlarini ham as'adning do'stligiga ko'ngillarda mustasno bir o'rin berganlarini ko'rsatgan bo'ldilar as'ad ibn ziroraning vafoti yahudiylarning yangi bir fitna bilan o'rtaga otilishlariga sabab bo'ldi darhol og'izlari ochildi haqiqatdan payg'ambar bo'lsa edi shunday yaqin birodari darrov o'lib qolarmidi deya boshladilar qanday ma'nisiz g'alati bir so'z edi bu holbuki shu yahudiylar muso va xorun alayhissalomning vafotlarini qabul qiladilar ularning payg'ambarliklariga ham ishonadilar ularning o'limlari payg'ambarliklarini inkor etmaydiyu rasulullohning birodarlarining o'lishi qanday qilib u zotning payg'ambarliklariga soya tashlaydi bunday betayin so'zlari og'izdan og'izga o'tib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning quloqlariga ge ham yetib keldi payg'ambarimiz achinib ketdilar iymon keltirmasligi uchun shu qadar kulgili holatlarga tushadigan qaysarlarning bu harakatlari haqiqatdan achinarli edi abu umomaning ya'ni asatning vafoti juda yomon talqin qilindi payg'ambar bo'lganida do'sti o'lmas edi deyayotgan emishlar holbuki men o'zimga ham bir do'stimga ham kelgan o'lim farmonini orqaga surolmayman deya marhamat qildilar